Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Yakkabog' tumanida Yakkabog' Teach maishiy texnika do'konini sizlar bilan obzor qilamiz. Yakkabog' posyolkadan kelishda o'ng qo'lda bo'ladi. Ganga barojni xonasi. Hamma biladi. Ganga barojni xonasining oldida maishiy texnikalar do'koni. Bu yerda xohlagan maishiy texnikalaringizni arzon narxlarda va uzoq yillik kafolatlar bilan topishingiz mumkin. To'y ro'zg'or buyumlari uchun ham hamma narsa mavjud. Ko'rib turibsizlar. Xolodilnik, kirmoshin, gaz plita, konditsionerlarni xohlagan turidan katta, kichik. Changyutgich, pilisos, panelli gaz plitalar. Usta akalarimiz uchun ham instrumentlar mavjud bu yerda. Hozir mana bu yerda ish avjida. Yana qo'shimcha bu yerda narsalar qo'yishmoqchi. Gaz plitalar ko'rib turibsizlar, eng moshnalari mana shu bor. Proyektlarni ko'ryapsizlar, yaxshi. Do'kon juda ham katta. Shunga yarasha assortiment ham ko'p. Televizorda mana shu kattalari ham bor. Sovuq kunda qaynoq aksiyalar faqat mana shu do'konda bo'lyapti. Motorlar mana suv nasoslari kerak bo'lsa, suvni isitish uchun aristonlar ham mavjud bu yerda mana. Ukalarimiz bu yerda hozir yana qo'shimcha ishlar qilyapti. Mashina milichovka narsalar ham bor. Vijimalka, yana mayda chuyda blender, dazmol hammasidan bor. Narxlar juda ham chiroyli. Dimoxodlar, gaz plitalar ustidan qo'yiladigan. Kredit ham bor bu yerda. Ha, Baxtiyor, kreditni ham aytib o'ting. Albatta. Bitta pasport va plastik evaziga ham yoki Bitta pasport o'ziga amallab beramiz. mana bitta pasport o'ziga ham, Davlat yeslichoga. shart emas, hech qanaqa Mana. oldindan to'lov. Pasport bo'lsa bo'ldi. Xohlagan narsalarni olib ketishlaring mumkin. 3%. Foizini ham Yana 1 yilga registratsiya qilinadi. 1 yildan oldin to'lov bersanglar, foizdan kamayib ketaveradi. O'zi 3% o'zi yo'q foiz deganda juda ham kam. Yana ham agar muddatidan oldin qancha yil to'laversa, shuncha foiz kamayib ketaveradi. bundan ortiq imkoniyat bo'lmaydi menimcha.